Man oliy toifani olganimdan keyin barcha ishlarim orqaga ketdi. Hayotim ag'dar to'ndar bo'ldi. Nima uchun bunaqa bo'layotganligini tushunmayapman. Man qancha shu oliy toifa olish uchun necha yillar harakat qildim. Xo'p, o'sha paytda siz nimani his qildingiz? Man o'sha oliy toifani olganimda tumanda faqatgina man oldim. Faqat man oliy toifaman deb boshqa hech kimni mensimay qo'ydim. Buni tan olaman. Uning ishlari nega yurishmaganligi sababi ayon. Chunki faqat man oldim. Man bu nima? Man bu ego. Ego esa kibr. Kibr esa shaytondandir. Keling boshqacha tomondan bunga nazar solamiz. Allohim, menga shu oliy toifani loyiq ko'rganing uchun shukr deganda uning hayotida qanday o'zgarishlar bo'lardi? Bir tafakkur qilib ko'ring. Vaziyat bir xil, lekin munosabat ikki xil. Har doim vaziyat bir xil bo'ladi. Lekin vaziyatga bo'lgan munosabatimiz bizni, hayotimizni, taqdirimizni qanday ketishini belgilab beradi.